qilib bizaga berdilar-da. Shuni Malikaxon, bu mening onam musiqasi solib aytib bersinlar deb Maylimi? iltimos. Bo'lmaydi bu şey. Ya, Ya. Ketdik. 1 2 3. Har bir aybiga bahona topgan, oylik olgan kuni kafega chopgan, ketma ket kreditdan penyaga botgan. Bu meni erim, bu meni erim, shisha toshlariga sardorim, paypoqqa pul solgan ayyorim. Paypoq sovg'a qilish kerak emas o'sha uchun. Hatto dadamdan qarzdorim. Bu meni erim, bu meni erim. Qaysi peshonasi sho'r ayol yozdi ekan a? Telefonlariga parollar osgan, Oksana Lenani Murod deb yozgan, choyxona ko'rmasa aqldan ozgan. Bu meni erim, bu meni erim. Bravo! Shu bugun tortmadan 500 ming olib, qo'liga beraman, ketsin quvonib. Dugonamni boqyapti hatto biz qolib. Bu meni erim, bu meni erim. Ha, oxirgi kupletini ham, oxirgisini ham. Oxirgisi, oxirgisi. Voy, bu bo'lmaydi. Yo, bo'ladi, juda zo'r bo'ladi, juda zo'r bo'ladi. Yo'q, bitta yaxshi joyi bor ekan, o'sha aytib beraman, qarang. Bolalarim boshida sarbonim, siz bilan keng yorug' ayvonim. Yashang. 3-4 kun ko'rmasam, voy, hayvonim deb yozilganmi? Ilhom shunaqa kelganda endi. Noto'g'ri ketib qolibdi. Yo, Ilhom shunaqa Mana kelgan, deb Ilhom. aytaylik. 3-4 kun ko'rmasa sog'inganim. Bu meni erim. Menga qarang, Bu meni menga qarang. Malikaxon, qog'oz menga bering. Hozir.